Shia musulmonlarining muqaddas shaharlaridan biri bo'lmiş Najaf bugun yopiq. Darvozalari bekitilgan. Faqat uyga qaytayotgan najafliklar shaharga kira oladi. Bu cheklovlarga ham bir oydan oshdi. Koronavirus kasali hollari ko'payishi suslashmoqda. Lekin mahalliy hokimiyat Imom Ali maqbarasini ziyorat uchun ochmaslikka qaror qildi. Maqbaraga qarovchilar bu qarorni ma'qullashadi. Biz ziyoratchilarni xush qarshilardik. Ammo hozirgi qaror aynan ularning hayotini asrash uchun qabul qilindi. To'g'risi, hozir shaharga ziyoratchilarni kirgizishga ruxsat berilishiga qarshiman. Oldingi yillari Ramazon payti Najaf shahriga butun shiya olamidan Iron, Iroq, Saudiya Arabistoni, Bahrayn, Kuvayt, Ozarbayjon va Pokistondan ziyoratchilar kelishar edi. Lekin hozirgi sharoitda cheklovlarni yumshatish halokatli oqibatlarga yetaklashi mumkin. Nam haqiqa ya'ni sabab adiyatna. Najafga xorijiy ziyoratchilar kirishiga izin berib bo'lmaydi. Biz boshqa viloyatlar va davlatlardan, Eron, Turkiya, Suriya yoki Janubiy Koreyadan kelishni istagan ziyoratchilardan uzr so'raymiz. Davlat taniha Turkiya. Mavjud cheklovlarning iqtisodiy zarari bo'lmoqda. Biroq biz gaplashgan odamlar mahalliy hokimiyat qarorini ma'qullaydilar. Hozirgi sharoitda hukumat ziyoratchilarga ruxsat berishini istamaymiz. Virus ketgandan keyin cheklovlar olib tashlangandan so'ng ruxsat berish kerak. Shaksiz xorijiylar kelishiga qarshiman. Chunki aksar yuqish holatlari Iroqdan tashqarida bo'lgan. Muqaddas Karbalo shahrida ham xuddi shunday cheklovlar kiritilgan. Kasallikdan eng ko'p aziyat chekkan davlatlardan biri Irondan keladigan virusni jilovlash ham bunga sababdir.